Özü internet tarmoqlarida şu farzandlar nomidan onalarimizni xursand qilib yuramiz. Farzandlar onalar uchun, otalar uchun ancha-muncha harakat qilishadi. Lekin shuni bilamizki, qancha harakat qilsak ham, qancha kuyib yonsak ham, shu sizlarni bir kecha Alloh aytib bedor bo'lib chiqqan kunlarda oqlay olmaymiz onajon. Lekin xursand qilishga harakat qilamiz. Kunlar bo'lishga shu onalarimizni kunini ko'tarish uchun qanday qilishga tayyor bo'lamiz. Xursand bo'lasizmi, oz bo'lsa ham onajon. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mana bugun Ramazon oyining 19-chi kunida Dardoq qishlog'ida O'zxon onajonimizni farzandlari nomidan tabriklagan kelyapmiz. Onajonimiz yuzlarga kelsin. Hamisha farzandlarimiz baxtiga sog' salomat bo'lsin. Uyga kirganda ham kelib tabriklab ketaylik. Qani marhamat, chiroq tabriklab chiqamiz hozir. Boringizga shukr onam, ko'zingiz yosh ko'rmasin. Yuragingiz kengdir onam, qalbingiz g'ash ko'rmasin. Siz shunchalar beg'uborsiz, qalbi daryoyimiz onam. Rahmat deng shukrlarga, yetkizganingizga onam. Boringizga shukr onam, qalbi daryoyimiz, mehri kiyoyimiz. Xudo sizni asrasin. Onajon shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Gullar sizga qabul qilib olasiz. Rahmat. Hamisha farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling onajon. Shu bet yaqindagi akamiz nomidan qolaversa bizni kelishimizga sababchi bo'layotgan Toshkentda yurgan Xolmurodjon akamiz ismlari shu akamiz nomidan tabriklab keldik. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Ijozat berasiz, bir ikkita chiroyli qo'shiqni aytib beraman farzandlarga. Bemalol o'tirib olasiz onajon. Qo'shig'imiz farzandlaringiz nomidan. Goho sizning borligingiz unutdim. Yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingiz unutdim. G'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon. Oshno topdim lekin do'st topmadim. Oh ko'ngilli bir qora kuz topmadim. Shamollarga sovurdim gul sizlarni, lekin sizga pishri so'z topmadim. G'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon. Menga bag'ri tosh keldi, ishonganim qadimga yo'ldosh keldi. Omad ketsa hamma kun ustimda, faqat sizning ko'zingizga yosh keldi. Bakki poyingizni ko'zimga suray, o'zim yarim ko'nglingizni to'ldiray. Bir chekkaga surib qo'ying jiyoni, o'g'il bo'lib yoningizda o'tiray. Bir chekkaga surib qo'ying dunyoni, o'g'il bo'lib yoningizda o'tiray. G'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon. Onajon, bizchi yoningizda bo'lolmadi bugun shukrona kuningizda. Shu akamiz nomidan kelib tabriklayamiz deyapmiz. Endi bu yerda farzandlaringiz bor yoningizda.
Sizlarni hozirgina tabriklaysizlik, undan keyin bitta chiroyli qo'shiq aytib beraman. Mehribonim. Mana bilingiz, tavani ayolingiz. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, xudo xolisa. Bolalarimizlar ham xush kelibsizlar, tangoyinglar sog' bo'lsin. Onam oldida hamisha oldinglar turinglar, bilmanglar shu. Bosh bo'linglar hammamiz to'ylarimizda bosh bo'linglar, xudo xolisa. Sizlarga ham rahmat yigitlar, tanjoylar sog' bo'lsin. Elda xizmatida yurishliklar hamisha nasib qilaversin. Rahmat, tanjoylar sog' bo'lsin. Onam bizam shu opamiz gapiga qo'shilamiz, jakki gap yeyveramizmi? Doim baxtimiz sog' bo'lsin. Tinch bo'ling. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Yani burada onam yüzü külüp dursun, ayaklarda yürüp dursun, yüz yaşta ekirip yürsün. Baktım ki beni onam da genç başımız başına icra kılıyor. Onam yüzü külüp dursun, ayaklarda yürüp dursun. Onam yüzü külüp dursun, ayaklarda yürüp dursun. Yüz yaşlarda ekirip yürsün. Baktım gemini onam, baktım gemini onam, baktım gemini onam, baktım gemini onam. Mehribonim onam ben, beg'uborim onam ben. Mehribonim onam ben, beg'uborim onam ben. Oyoqlarining ostida jannatlar bor onam ben. Ayaklarının astıda cennetler var onam ben. Onam yüzü külüp dursun, ayaklarda yürüp dursun. Onam yüzü külüp dursun, ayaklarda yürüp dursun. Yüz yaşlarga kirip yürüsün. Baktım gemini onam, baktım gemini onam, baktım gemini onam. Onam, onam daim külüp dursun. Sağ ol hocam. Hamisha külüp yuring. Xonadoningiz uchun naqa chiroyli kunlarda, yuzlar kirganingizda, undan oshganlaringizda kelish onalarimiz bilan birgalikda. Bugun dasturxonda farzandlaringizni bag'rida nishonlab kelishlik bizga nasib qilsin. Shu o'zi internet tarmoqlarida shu farzandlar nomidan onalarimizni xursand qilib yuramiz. Farzandlar onalar uchun, otalar uchun ancha-muncha harakat qilishardi. Lekin shuni bilamizki, qancha harakat qilsak ham, qancha kuyib yonsak ham shu sizlarni bir kecha Alla aytib bedor bo'lib chiqqan kunlarda oqlamaymiz onajon. Lekin xizmat qilishga harakat qilamiz. Kunlar qolishga shu onalarimizni ko'nglini ko'tarish uchun har ne qilishga tayyor bo'lamiz. Xursand bo'lasizmi, oz bo'lsa onajon. Sizni o'zingizga bersak, buni videoda uzoqdagi o'g'lingizga tashlab beramiz. Ko'rib xursand bo'lib qoladi, ozgina gaplaringiz bo'lsa, duolaringiz bo'lsa farzandingizga. Hamma farzandlarim qo'shgan bilan qo'sha qolsin. Bolalarini rohatini ko'rib yursin, umri katta qojilarga borsin. Xudoim hamisha tamjoni sog'chilarni oldida doim billa-billa yurishlikka Alloh nasib qilsin. Xudoim ishlari ilgari bo'lib, uzoqdagi Rossiyadagi bolalarim ham tanijoni sog' bo'lsin, topganiga baraka bo'lsin. Toshkentda o'g'lim ham tanijoni sog' bo'lsin. Qo'shganim bilan qo'sha qarasin, mashg'ulimni ham tanijoni sog' bo'lib, hamma bolalarim qo'shganim bilan qo'sha qarib, bolalarini rohatini ko'rib yurishlikka Alloh nasib qilsin. Va xayr nasirim, va rahmatga yo arqam. Hamma shuni tashkil qilgan hamma bolalarimga rahmat, tanijonlari sog' bo'lsin. Topganlarga baraka bersin. Sizlarga ham tanijonlar sog' bo'lsin. Eldi yurt ustida shunaqa chiroyli qilib yuraveringlar, xudoim matlarni qilib yuraveringlar. Matlarni qilib yuraveringlar. Amin. Rabbana atina fi dunya hasanata va fil akhirati hasanata va qina azobannar. Rahmatki yo arhamar. Allohu akbar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Milon sog' bo'lsin. Yaxshi o'tkazib turganlar. Muborak bo'lsin yana bir bor. Sizlar bemalol sog' bo'linglar.